bismillahir rohmanir rohiym alhamdulillahi robbil alamin vasalatu vassalamu ala ashrafi muliassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu muhtaram azizlar bugun siz bilan biz uchun yana eng muhim bo'lgan bir munosabat bir muomala haqida gaplashmoqchimiz keyingi paytda bu ham juda zarur bo'lib qolganligini turli mahallalarda turli oilalarda bo'layotgan mojarolarni ko'rar ekanmiz bu ham ayni hozir katta bir zaruriy masalaga aylanganiga o'zimiz guvoh bo'lib turibmiz azizlar bu muomala bu munosabat oiladagi aka uka opa singillar munosabatidir alloh haq subhanahu va taolo sizu bizlarni katta bir oila deb atalmish qo'rg'ondi bizga ne'mat qilib beradi odatda oila deganda faqatgina er va xotinni tushunilmaydi azizlar oila bu keng ma'noda ota ona aka uka opa singil hammalari katta bir oila bo'ladi payg'ambarimiz alayhisalotu vasalam sizlarni yaxshilaringiz o'z oilalariga yaxshi munosabatda bo'lgani deganda faqatgina jufti halolni tushunmaslik kerak hammasi bilan yaxshi munosabatda bo'lishga harakat qilishimiz kerak aka uka orasidagi mehr oqibat bu izohga hojati yo'q bo'lgan bir hissiyotdir buning uchun eng avvalo o'zimizni oilamizga qarashimiz kerak farzandlarimizga qaraylik ne qiyinchilik bilan farzandlarni boqib katta qiladi ota ona ularni kelgusida barkamol inson bo'lishligi uchun bir birlariga mehr oqibatli bo'lishligi uchun yugurib yeladi tarbiya qiladi hamma farzandlarini teng ko'rib ba'zan kattalarini ustun qo'yib bu mendan keyin senga ota o'rnida ota bo'ladi deb ukalariga akasiga mehribon bo'lishlikni o'rgatish hurmat qilishlikni ta'lim berishlik bilan birga akaga ukaga rahmli bo'lishligini shafqatli muhabbatli bo'lishligini ham o'rgatib boradi ota onani qalbiga eng katta taskin beradigan narsa farzandlarini ahil va inoq bo'lib yashashlaridir agar e'tibor bergan bo'lsangiz ota ona dunyodan o'tayotganda odatda sog'lom bo'lib turganda farzandlari uchun turli turli narsalarni bir birlariga meros qilib berishi mumkin har xil vasiyatlarni nasihatlarni qilishi mumkin lekin eng oxirgi gap odatda ayniqsa onani gapi jon berar holatdagi gapi bolalariga qarab bolalarim inoq va ahil bo'linglar deb jon beradi farzandlarini o'zidan keyin ahil va inoq bo'lib yashashini ota ona orzu qiladi va duo qiladi hammamiz ham buni orzu qilamiz ammo mana shu farzandlarni ahil va inoq bo'lib yashashliklari uchun o'zimiz qay darajada harakat qilyapmiz mana bunga javob topish kerak qanday qilib harakat qilamiz o'zimiz aka ukalarimiz bilan qanday munosabatdamiz bir dasturxon atrofida bemalol akani yoki ukani o'zingizni tug'ishgan qardoshingizni farzandlari bilan birga o'tirib ayolingiz bilan birga o'tirib ularni salbiy tomonlarini gapirib yomonlab ularni kamchiliklarini topib o'tiribsizu qanday qilib ertaga sizni farzandingiz bir biri bilan ahil inoq bo'lishi mumkin o'zini akasi yoki ukasini iqtisodiy tomondan qiynalayotganini ko'rib o'zida mana shunga imkoniyati bo'la turib e bunga bermayman unga bergandan ko'ra ko'chaga olib chiqib tashlab yuborganim yaxshi degan va hokazo gaplarni gapirayotganda eshitib turgan farzand aka uka qanday qilib keyin bir birlariga yordam bera olsin mana shuning uchun ham azizlar biz bugun farzandlarimizni bizdan keyin bir birlari bilan ahil inoq ittifoq bo'lib yashashini orzu qilar ekanmiz o'zimiz mana shuni ko'rsatib berishimiz kerak axir bejizga xalqimiz qush inida ko'rganini qiladi deb aytmaganda hozir juda ko'p holatlarda azizlar aka ukalar orasidagi munosabatni buzilishini ko'ryapmiz bir paytlar ota onasi borligida ahil inoq yashagan aka ukalar bir birlari uchun jonim fido deb turganlar ota ona olamdan o'tgandan keyin arzimas dunyo talashib uy talashib yer talashib bir birini qoziga hatto sudga oliborib bir biri bilan pichoqbozlikkacha borayotganini yuz ko'rmas darajada urushib janjallashib ketayotganini ko'ryapmiz mana bu, bu hech qaysi qoidaga islom madaniyatiga to'g'ri kelmaydigan ishdir azizlar payg'ambarimiz alayhi salatu vassalamni o'zlaridan o'rnik olaylik u zot qanchalik darajada siyra rahmli edilar aka okay, uka qomi qarindoshni holidan xabar olish bir biriga yaxshilik qilishlikni odatda siyley rahm deb atalinadi qarindosh urug'idan yuz o'giruvchilarni esa qotiur rahm deb atalinadi qotiur rahmlarni oqibati yomon bo'ladi ammo payg'ambarimiz alayhialotu vassallam hamma qarindoshlari bilan mana shunday ajoyib bir munosabatda bo'lishlikka intilganlar hattoki bir kuni u o'zlarini bir tug'ishgan opasi emas balki emikdosh opalari halimai sadiya onamizni qizlari asr bo'lib tushib qolganda urush bo'lgan urushda endi har xil asrlar keladi boshqa bo'ladi o'sha yerda turib bir qiz ularga aytyaptiki man muhammad sallallohu alayhi vasalamni opasiman deyapti bu gapni eshitgan hammasi hayron bo'lib qanday opasi axir rasululloh sollallohu alayhi vasallam yolg'iz o'g'ilku bu nima degan gap dedilar bu xabar payg'ambarimiz alayhissalomga kelganda kim ekan u deyadilar halima degan ayolni qizi ekan deyodilar u mani shu emikdosh opam tezda olib kelinglar dedi va opalariga mehr ko'rsatib uzr so'rab unga hurmat ko'rsatib uni ozod qilib qaytarib yubordilar sut opalari emikdosh opalari lekin afsuski hozir bir ota onani farzandi bo'lgan qorindosh bo'lgan qondosh bo'lgan aka ukalar bunchalik bir birlariga mehri oqibatlik bo'lmay qoldi hammamiz keyingi paytda ishimizni yurishmayotganligidan ba'zan kambag'al bo'lib ketayotganligimizdan shikoyat qilamiz lekin aslida mana shu rizqimizni keng bo'lishligi bizni qarindosh urug' bilan aka ukalar bilan bo'layotgan muomalamizga munosabatimizga bog'liq ekanligini unutib qo'yamiz abu hurayra roziyallohu anhu rivoyat qilib rasulimiz alayhisallotu vassallamdan quyidagi hadisni keltiradilar payg'ambarimiz alayhissalotu vassallam aytadilarki ya'ni payg'ambarimiz alayhissalom shunday deyaptilar kimni rizqi kengaytirilishi va uning ajalini ortga surilishi unga xursandchilik olib kelsa unda qarindoshlariga siylay rahm qilsin dedilar mana bu joyda siylay rahmni muhim bir ahamiyatini aytyapti azizlar qarang imkoniyatni qarang azizlar agar boy badavlat bo'lishni xohlasangiz ham o'limimiz orqaga surilishni xohlasangiz ham aka ukalar bilan qarindosh urug'lar bilan munosabatimizni yaxshi qilishimiz kerak ekan payg'ambarimiz alayhisalotu vassallam mana shuni o'rgatdilar ba'zan insongarchilik ekan azizlar shunaqa holatlar bo'lib qoladiki odamlarga biz aka uka munosabatlarini gapirib nahotki onaning tor qorniga siqqan aka ukalar bir uyga sig'maysizlar ba'zan bir yurtga sig'maysizlar qani endi oqibat axir yoshliklaringizni eslang aka uka bir joyda yotib katta bo'lgan kezlaringizni so'rida yotib osmonda yulduzlarni sanagan kunlaringizni eslang ukangiz ko'chadan yig'lab kirganda kim xafa qildi deb yugurgilab chiqib uni tarafini olib hamma bilan urush janjal qilganlaringizni eslang soyda cho'milayotganda ukam ishqilib cho'kib ketmasinda deb uni opichlab soylarda cho'miltirib yurgan holatlaringizni eslang aka uka munosabati buzilganda mana shu yoshlikdagi eng unutilmas damlarini ko'z oldiga ke keltirish kerak mushtipar onamiz biz uchun barcha aka ukalar uchun tandirda issiq nonlarni yopib bolalarim yesin deb oldiga qo'yilganda aka ukalar talashib tortishib issiq nonlarni yegan va eng baxtli damlarni eslash kerak aka ukalarni mana shunday yashayotganini ko'rgan ota ona qanchalik quvonganini bir tasavvur qilingda endi rasulimiz alayhissalotu vasallamning bir hadislarini o'ylab bugungi holatingizdan uyaling rasulimiz alayhisalotu vasallam o'tib ketgan ota onaga bu dunyoda qolgan bolalarni hamma amallari ko'rsatib turiladi deganlar qarang amallarimiz ota onaga ko'rsatilib turilarekan agar bular to'g'ri yo'lda yaxshi yo'lda bo'lsa xursand bo'lar kan yomon yo'lda gunoh yo'lda ma'siyat yo'lda bo'lsa ota onani ruhi allohga nola qilib robbim bularni hidoyatga solmaguningcha to'g'ri yo'lga solmaguningcha ularni jonini olmagin deb yig'lab duo qilib turarekan shuning uchun ham qadimda aka ukalar bir birlari bilan janjallashib qolsa kattalar ularni murosa qilganda ota onangni ruhini chirillatmagin deb bejizga aytmas ekanlar agar aka uka opa singil bir biri bilan munosabati buzilgan bo'lsa darhol o'tib ketgan marhumi onasini marhum qiblagohi otasini ko'z oldiga keltirsin ajab emaski mana shu bilan bir birlariga muhabbatlari ortsa